Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Görüyatqanlar Uyğur Nidasi televiziyası Abdullah xəbərləri. Mən Jalaldin Sədirdin. Assalamu alaykum hörmətli görürmənlər. Mən Xumaray Bəxtiyar. Bu həftəlik proqramımızın əsas məzmunu tövəndikcə. Aldı bilən diqqətinizə sunduğumuz ötən bir həftəlik xalqara xəbərlər. Onun ikin gördüğünüzlər öz və ixtiyari müxbirlərimiz tayarlagan Şərq Türkistan və muhaciratdagi Şərq Türkistanlıqlarga münasibətlik xəbər və ziyaret xatirləri. Axırda diqqətinizə sunduğumuz xəbər analizi. Nepal hökuməti Tibet musafirlərini Xitayga qaytarıb berishni başladı. Amerika Avazi 5 noyabr xəbərlərə asaslanganda Nepal hökuməti Xitay bilan jinoyatchilarni o'tkazib berish shartnomasi to'g'risida suhbatlashayotgan bo'lib, asosliqi Tibetlardan o'g'irliqcha chegara atlab Nepalga kelgan Tibetlarni Xitoyga qaytarib berishni muzokaralashgan. Tibet kishilik huquq masalasiga ko'ngil bo'ladigan tashkilotlar muzliq tog'larni atlab Nepalga qochib borgan Tibetlarga ig'ir kelishmaslik yuz berishidan ansirmoqda. Nurg'un yillardan buyon Xitoy hukumatı Tibetliklarni madaniyat va diniy jihatdan eksploatatsiya qilib kelayotgan bo'lib, Xitoy zulmidan qochib qutulmoqchi bo'lganlarni Xitoy chegara xodimlari o'qi tutgan ahvollar videoga ilinib xalqaraga oshkorlangan. Nepal hukumatı qonun bo'yicha chegaradan qonunsiz kirganlarni o'z davlatiga qaytarib etishni talab qilgan bo'lsa-mu, xalqaro kishilik huquq tashkilotlari dokladida Xitoyning Tibet musofirlarini tutib olsa, qiynab o'ltiradiganligini eskartgan. Nepal hukumatı xalqaro besim ostida 1994-yildan buyon Nepalga qochib borgan Tibetliklarni Hindistonning Dalansala yezisiga yo'llab bergan. U yeza Tibet sürgün hukumatining qarorgohi hisoblanadi. Biroq o'tgan yili 4-oydan beri Nepal hukumatı Hindistonga Tibet musofirlarini o'tkazib berishni butunlay to'xtatgan bo'lib, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Musofirlar komiteti Nepalga kuchab besim tushirib, Nepalning Tibetliklarni Hindistonga o'tkazib berishini talab qilgan. Bu yil 6-oyda Nepal bosh ministri Xitoyni ziyorat qilganda ikki taraf bir turlik adliya hamkorlik kelishimi va jinoyatchilarni o'tkazib berish shartnomasi hozirlagan. Nepaldagi Tibet musofirlari Xitoyning bu kelishimlarga asosan Xitoyga qarshi faoliyat qilish jinoyati degandek nomlarda ularni tutib ketishidan qattiq andish qilishga boshlagan. Biroq Nepaldagi bir taratquning bildirishicha, Nepal hukumatı faqatli kelishim to'g'risida muzokaralashgan bo'lib, munosabatlik temalar to'g'risida tafsiliy suhbatlashmagan. Pakistan Xitoy bilan iqtisodiy koridor qurilishini tezlatishga qo'shildi. 2 noyabr Pakistanning yangidan saylangan bosh ministri Imron Xon Xitoy raisi Xi Jinping bilan ko'rishgan edi. Angliya Reuters xabariga asoslanganda Pakistan bosh ministri Imron Xon vaqtincha to'xtatib qo'yilgan Gwadar porti qurilishini tezdan bitirish talabiga qo'shilgan. Gwadar porti Pakistanning Balujiston o'lkasi, Hind okean, Arab dengizi, Fars qo'ltiqi, Hormuz bo'g'zi qatorliqlarga qarata yangidan qurilayotgan muhim port bo'lib, Xitoy bir balvoq bir yo'l strategiyasidagi eng muhim halqa hisoblanadi. Xitoy Janubiy dengiz, Filippin, Tayland, Vyetnam qatorliq davlatlar bilan dengiz tavalliki tanlashishi bor bo'lib, Amerika kontrolligidagi Malaka bo'g'zi, ya'ni Xitoyning ajallik ojiz nuqtasi hisoblanadi. Xitoy Amerikaning Janubiy dengizdagi kushandilarining iskanchisidan qutulish uchun Pokistonning Gwadar portini 40 yillik ijaraga elib, 660 million dollar mablag' solgan. Bu port putib ishga kirishtirilsa, Xitoyning Janubiy dengiz yo'lini 80%, safar vaqtini 45 kundan 10 kunga qisqartadi. Bu dengiz porti yana Xitoy va O'rta Osiyo davlatlarining energiya manbalarini xalqaraga yuzlantirishidagi muhim o'tanga aylanib, zo'r iqtisodiy qimmat yaratishi mumkin. Biroq o'tgan yili Sri Lanka dengiz portini taraqqiy qildirish uchun Xitoy qurilish korxonalariga hoddiga berib, oqibatda zo'r so'mli qarzga bo'g'ilib, dengiz portini Xitoyga 99 yillik ijaraga berib, 70% pay huquqini o'tkazib berishga majbur bo'lgan edi. Bu xil qarz qiltiqidan cho'chib ketgan Janubiy Osiyo davlatlari Xitoy bilan ba'zi qurilish kelishimlarini vaqtincha to'xtatgan yoki butunlay bekor qilgan. Pokiston bosh ministri Imron Xon mu ilgiriki kelishimlarning tengsiz kelishimlar ekanligini ilgari surib, qurilishni vaqtincha to'xtatish fikrini bildirgan. Pokiston navbatda iqtisodiy qiyinchilik ichida turayotgan bo'lib, hafta ilgari Saudiya Arabistondan 6 milliard dollar qarz olgan edi. Bu qitim Imron Xon yana Xitoydan yordam so'rab borgan. Xitoymu zarur bo'lgan iqtisodiy yordamlarni beradiganligini aytgan. Gwadar porti qurilishini tezdan bitirish badliga Imron Xonning Xitoydan qanchalik manfaatlarga erishgani noma'lum.
Ammo tahlilchilar İmran Xonning ancha qizg'in qarshi elishga erishalmaganligi quruq qo'l qaytganligini ilgari surmoqda. Pakistan Islom Cumhuriyeti Bosh ministri İmran Xonning qo'shnisi Sharqiy Turkiston musulmonlari to'g'risida Xi Jinpingga hech qanday norozilik bildirmasligi, oila a'zolari Xitoy jazo lagerlariga solangan Pakistan fuqarolarining talab shikoyatlariga quloq solmasligi, aksincha Sharqiy Turkiston musulmonlarining qini bilan bo'yalgan Ipak yo'li strategiyasiga qaytadan quchoq etishi kishini afsuslantirdi. 21 sentabr Pakistan Diniy ishlar ministri Nurul Haq Qodiri Xitoyning konsuli bilan ko'rishib, Xitoyning Sharqiy Turkistondagi musulmonlarga qattiq zulm qilayotganligini ayblagan bo'lib, Xitoyning zulmi diniy radikallikni keltirib chiqaradigan negizlik sabab ekanligini bildirgan edi. Afsuski 6 noyabrdagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti yig'inida Pakiston vakili Xitoyning jazo lagerlari masalasida hech qanday ifoda bildirmagan. İran raisi Rohani Amerikaning ikkinchi bosqichli iqtisodiy jazo boshlashiga qarta e'lon qilgan bayonotida İranning neft setishni davomlashtirganligi va bu jazo qarshi harakat qo'llanganligini aytdi. İran raisi Rohani Amerikaning ikkinchi bosqichli iqtisodiy jazo boshlashiga qarta e'lon qilgan bayonotida İranning neft setishini davomlashtirganligi va bu jazoga qarshi harakat qo'llanganligini aytdi. Rohani Amerika davlatimizga iqtisodiy urush ochdi. İranning neft setishini tamoman cheklamoqchi bo'ldi. Biroq biz jazoga qarshi turish uchun neft setishni davomlashtiramiz dedi. Rohani bayonotida Amerikaning İranga qarta yurgizmoqchi bo'lgan ikkinchi bosqichli embargosining ati boshlanganligini bildirish bilan birga bugun dushman iqtisodimizni nishonga elayotdi. Jazoning asli nishoni İran xalqidir dedi. 8-10 oylarda realning Amerika dollariga bo'lgan nisbati shiddat bilan tushib ketdi. Import tovarlarining bahosi o'rlab ketdi. İranda ishlangan bir qism tovarlarning bahosi buningga agishib o'rladi. Xalq ommasining norozilik kayfiyati gavdalik bo'ldi. İran hukumati pervod nisbatiga qarta pul muomalini nazorat qilish, boshqarishni kuchaytirish, aparatning mas'ullarini almashtirish qatorliq tadbirlarini qo'llanib, pervod nisbatini 42 mingda bir atrofida kontrol qildi. İran hukumati shuning bilan bir vaqtda namrat nopusqa to'liqlama berish salmoqini zo'raytdi hamda zarur lozimatliklarning bahosini kontrol qilib, xalq ommasining asosiy turmushiga kapolatlik qildi. Amerikada Trump hukumati 2015-yili imzolagan yadro qurollar kelishimi bilan amaldan qoldirilgan barliq jazolarni bugun qaytadan yurgizishga boshlagan bo'lib, jazoning tunji qadami 7 avgust ijro qilinishga boshladi. Amerika İranning yadro qurollarini taraqqiy qildirib, Isroiliyaning O'rta Sharqdagi aminligiga ta'sir yetishidan ansiraydi. Isroiliya istixboroti İranni yoshirin holda yadro qurollarini taraqqiy qildirayotganligini doklad qilib, Amerikadan İranni jazolashni talab qilgan. 27 sentabr İsroiliya bosh ministri Netanyahu Birlashgan Davlatlar Tashkiloti yig'inida İranning maxfiy yadro aslahalar ombiri borligiga doir isbotlarni ko'rsatgan. İsroiliya O'rta Sharqda o'zidan boshqa hech qanday davlatning yadro qurolga erishishini xohlamaydigan bo'lib, 1981-yili Babilon harakatida Iroqning yadro bazasini, 2007-yili 5-sentabrda Suriyaning yadro bazasini maxfiy holda bombardimon qilib o'tgan. 5-noyabr ijro qilishga boshlagan jazolash tadbirlari ichida Iranning iqtisodiy jon tomiri bo'lgan neft eksport, dengiz transport va bankchilik sohalari nishon qilingan. Amerikaning jazolashi İranning har qaysi banka va xalqaro bank raschot sistemasi bilan aloqasini uzib tashlasa, mablag'ning İranga kirib chiqishiga to'salg'i paydo qilishi mumkin. G'oyat zo'r jarimani chet el mablag'ining orqa-orqadan ayrilishini keltirib chiqarib, İranning iqtisodiy taraqqiyot tipini o'zgartib, darajasini o'stirishga kerakli mablag' va texnika erishishini qiyinlashtirib etishi mumkin. To'liqsiz ma'lumotga qaraganda, İranning hozir emgak kuchi bozoridagi umumiy ishsizlik nisbati 12% ekan. Yoshlarning ishsizlik nisbati texmi yuqori ekan. Buningdan ilgari xalqaro İranning yadro kelishimiga umumyuzlik yaxshi qarab, kelishim İranning besilib qolgan iqtisodiy yoshirin kuchini qo'yib o'tadi. Har qaysi davlat korxonalari bir mahal İran bozorlariga o'rinlashidi deb hisoblagan edi. Ammo Amerikaning İranga qaratgan siyosatining o'zgarishiga agishib, ko'p qism g'arb korxonalari
İran bilan qisqa vaqt aloqalashishi yoki hamkorlik muddaonomasi hosil qilishi, ammo mohiyatlik hamkorlashmasligi mumkin. Jazolash tadbirlari İran bilan savdo hamkorligi bo'lgan boshqa davlatlarga ham nachar ta'sir ko'rsatdi. 2 noyabr Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo ismini atmay turib 8 davlatga kechirim yo'lga qo'yilganligini oshkorlagan edi. Türkiye Energiya va Tabiiy Boyliqlar ministri Fatih Dönmez bu davlatlarning birining Turkiya bo'lishini umid qiladiganligini bayon qilgan. BDT Kishilik huquq komiteti 2018-yili 11-ayning 6-kuni Jenevada ochilgan yig'inda Uyg'urlarga qartilgan kishilik huquq dafsandichiliklari to'g'risida Xitoy hukumati bilan munozara olib bordi. Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Komiteti 2018 yılı 11 ayının 6. günü Jenevada açıladigan yig'inda Uyg'urlarga qartilgan kişilik hukuk dafsandichilikleri to'g'risida Xitoy hukumati bilan munozara olib berildi. O'xshash kunda Xitoyning Sharqiy Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq musulmon xalqlarga qarata yurgizayotgan bisim va zulmiga qarshi dunyoning o'xshamagan joylarida ommaviy tashkilotlar ko'chalarga chiqib yurish qildi va namoyish olib bordi. İstanbul'da yaşayotgan Sharqiy Turkistonliklar inson haqlari adolat harakati bilan Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligining o'rinlashtirishida İstanbul Fatih jamoasining o'ylisiga to'planib, Sarachxona bog'chisigacha mengib bordi va Sarachxona bog'chisida muxbirlarga bayonot berish yig'ini ochildi. Bu namoyishga 5000 ga yaqin Sharqiy Turkistonlik ishtirok qildi. Namoyishga qatnashgan Sharqiy Turkistonlik qarindoshlar o'zlarining lagerlarda va turmalarda azob tortayotgan o'ldirilgan ota-ona qarindoshlari va yetimxonalarga majburiy olib etilgan kichik bolalarining rasmlarini ko'tarib chiqib, Xitoyning yolg'onchiligini aytib tashladi. Namoyishchilar orasida kepan kiyib qarindoshlari uchun ko'chaga chiqqan ayollar diqqatni tortdi. 20 dan ko'p muxbir naq maydonda namoyishchi ommani ziyorat qildi. Türk xalqi namoyishchilarga qo'shilib, o'zining Sharqiy Turkistonlik qarindoshlariga bo'lgan esdashligini ifodaladi. Tövəndə diqqətlər Asiya Uyğur xanımının 20 dövlətlər yığını və Trump bilan Xi Jinpingning kelishim hosil qilishi, shundaqla Trumpning siyosiy nishoni nima to'g'risida elib berilgan qisqacha mulohazasida bo'lsin. 20 davlatlar yig'ini va Trump bilan Xi Jinpingning kelishim hosil qilishi haqida. Trumpning siyosiy nishoni nima? Trumpning siyosiy nishoni bo'lsa, Amerikani qayta qudrat topqizish. Undaqda bilishimiz kerakki, Trumpning keyingi qadamlari dal mushu buyuk siyosiy nishonini amalga oshirish uchun tashlangan bo'ladi. Nurg'un kishilar bu qitimqi 20 davlatlar yig'inida Trumpning Xi Jinping bilan ko'rishadiganligi va buningdan burun Xi Jinping bilan telefon suhbati qilganligi sabab Amerika-Xitoy savdo urushining maqsadini yanada iqtisodga bog'lab tushunyapti. Yana bir qism kishilar bu qitim Xitoy Amerikaning iqtisodiy jihatdagi talablariga qo'shilib, Amerikaga iqtisodiy foyda yetkazsalar, bu savdo urushi mush sababli butunlay to'xtaydi deb qaramoqda. Lekin shuni bilishimiz kerakki, Trump navbatda xalqaro sahnadagi bir danglik siyosiyon. U hargizmi prezidentlikka saylanishdan burun Amerika xalqiga bergan Amerikani qayta qudratli qilish va'dasiga xilof yo'nalishda qadam olmaydi. Bu qitimqi 20 davlatlar yig'inida Trumpning Xitoy bilan kishilik huquq to'g'risida emas, balki iqtisodiy ishlar to'g'risida so'zlashishi faqat Xitoyning Amerikaga harbiy yoki siyosiy jihatlarga qaraganda iqtisodiy jihatda tahdidning cho'ng bo'layotganligi va bu tahdidga e'lingan tadbirlarning Xitoyni bo'ysundirishda yaxshi unumi bo'layotganligi uchundir. Qisqasi, Trumpning Xitoyga iqtisod peshkisi orqali taqobil turishi uning tijoratchilik salohiyati sababli emas, balki Xitoyning ojiz nuqtasini tushunib yetalaganligi sababli bo'lishi mumkin. Hurmatli ko'rmanlar, vaqt munosabati bilan programmamiz mishada axirlashdi. Ko'ngil qo'yib ko'rganingizga rahmat. Kelar qatimliq programmamizni ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.